Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem azizler, her bir mumun Müslüman, sürekli Habibimiz, Resulümüz, şefaat kunendemiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatlarını urganar iken, bazen mavizelerimizi işler iken, hayallarına fakat yine Resulümüz aleyhissalatu vesselam bana şimdi bir kayguli hayat geçirgendi. Güya ki fakat gözleri yaş, bana şimdi halette yürgen eken diken tasavvur kip kamasliki üçün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem bazen hayatta nihoyat darajada xuddi biz kabi mu'min musulmonlar bilan, xususan sahobalarni ba'zilari bilan hazil mutoyiba qilganliklari, kulganliklari to'g'risida ham hadislar, tarixda ma'lumotlar kelgan. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning o'zlari haqida sahobalar asli sifatlarini aytadilarki, u zot baboraka doim tabassumli edilar deydi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam doimo tabassumli bo'lgan azizlar. Va boshqalarga ham mu'min musulmonlar hatto bir-biri bilan ko'rishganda tabassum bilan ko'rishishlik, tabassumlik bo'lishligini o'rgatgan edilar. Marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari aytib berardilar. Amerikaga safariga borganimizda, aeroportga tushganimizda amerikaliklar bizni kutib oldi dedilar ulamolarda. Negadir aeroportdan boshlab to o'sha mehmonxonaga borgunimizcha ham, qayerda uchrashuvlarga borsak ham, hamma bizga qarab g'ayri-odatiy kulib turadi dedi, tabassumda turadi. Hayron bo'lamiz dedi. Oxiri so'radik dedi. Namuncha bular bizni ko'rsa, hadi hammasi bizga qarab kulaveradi deganidik dedi, o'rtada tarjimonlik qilib bizga mana shu mas'ul bo'lib turganlardan bir uzr so'rab, biz musulmonlar doimo bir-birlarga tabassum bilan muomala qilar ekan degan narsani o'rganib, o'zingizlarda madaniyatingizga muvofiq tarzda sizlarga tabassum qilyatuvdik deb uzr so'rashdi dedilar. Haqiqatda ham ba'zan o'zimiz ham unutib qo'yamiz bu narsani. Musulmon odam nihoyatda ko'rsa qovog'ini solib turadigan, hamma ko'rsa qochib ketadigan bo'lmaslik kerak. Balki musulmon tabassumli, bir inson ko'rsa bemalol oldiga kelib suhbat qiladigan, u kishining yuzidan bir yorug'lik nur sochib turishligi kerak. Rasulimiz alayhissalotu vasallam esa mana shunday bo'lgan ekanlar, doimo tabassumlik bo'lgan, ko'rgan inson bemalol kelib oldilariga shunday tabassumlarni ko'rib rohatlanib suhbat qila olganlar. Sahobalar payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hayotda ba'zan hazil qilganliklarini ham eslab o'tadilar. Kelinglar, ba'zi rasulimiz alayhissalotu vasallamning hazillari va u zotning kulganlarini ham bir eslab qo'ysak. Kunlardan bir kuni deydilar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga bir kampir ayol keldilar. Kelib, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, menga duo qiling, men ham jannatga kiray. Allohga duo qilib beringki, men jannatiy bo'lay, jannatga kiray dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom u kampirga qarab, kampirlar jannatga kirmaydi dedi. Bu gapni eshitgan kampir ayol juda ham xafa bo'lib, hatto shu darajada bo'ldiki, yig'lashga tushdilar. Shunda Rasulimiz alayhisalom uni yupatib, siz xafa bo'lmang, yig'lamang. Men kampirlar kirmaydi deyapman. Ya'ni siz kampir holatingizda kirmaysiz-da, yosh bo'lib kirasiz dedilar-da, o'zlari kuldilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ajoyib bir hazillari edi va bu hazillarida yolg'on yo'q. Rasulimiz alayhisolam aytardilarki, men hazil qilaman, lekin hech qachon yolg'on gapirmayman. Hatto hazillarida ham Rasulimiz alayhisolamda yolg'on bo'lmagan, balki insonlarni o'ziga tortadigan qilib hazillashib qo'yganlar va bu kampirni ham hozir siz kampirlar jannatga kirmaydi deganda u so'zni shunday qabul qilyapti, aslida haqiqatda ham jannatga hamma yoshargan holatda kiradilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday deb bu ayolni ko'nglini ko'tardilar. Yana Anas radiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga bir kishi kelib tuya so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam, senga men bir tuyani bolasini beraman bo'lmasa dedi. Hali kishi xafa bo'lib, ha tuyani bolasini men nima qilaman ya Rasululloh dedilar. Ya'ni tuyani bolasi kichkina bo'lsa, uni min olmasa degan ma'noda tuyani bolasini nima qilaman men dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, bunga bir tuyani bolasini keltiringlar dedilar yana. Men nima qilaman tuyani bolasini deyodilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam, katta tuya bo'lsa ham tuyani bolasi bo'ladi axir dedilar. Ya'ni har qanday tuyani ona tuya dunyoga kelgizadimi deb kuldilar. Va bu kulishlari bilan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni ham xuddi biz kabi hazil qilishlari va go'zal tarzda kulishlarini ko'rdilar sahoba ikromlar. Abu Dovud va Termiziy ushbu hadisni rivoyat qilgan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan mana shunaqa ba'zida hazillar qilib turardilar. Va Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hazillari bizni ham hozir yuzimizga tabassum olib kelayotgani tabiiy. Mana shunday sahobalar, men o'ylaymanki, Rasulimiz alayhissalotu vasallamni ham hazillarini kutib tabassum qilishni xohlagan bo'lsalar ajab emas. Bir kuni deydilar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga
bir ayol kişi kelip, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Sizni meni erim mehmonga chaqiryapti dedilar. Mehmonga taklif qildilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, qaysi haligi ko'zida oqi bor odammi dedilar. Shunda xotin, yo'q Allohga qasamki meni erimni ko'zida oqi yo'q dedi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam unga qarab, eringni ko'zida oqi bor dedi. Erimni ko'zida oqi yo'q deb u xotin yana qasam ichdi. 3 marta shu gapni qaytargandan keyin Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam har qanday insonning ko'zida oqi bormi dedilar. Ya'ni qorachiq atrofidagi oqlikni nazarda tutganini aytdilar-da o'zlari kuldilar. Va Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam demak mana shunda ham bir ajoyib bir kulganliklarini sahobalar aytadilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam kulganlarida xandon otib ovoz chiqarib kulmasdilar. Balki o'zlariga xos, o'zlariga mos bo'lgan bir nihoyatda go'zallik bilan kulardilar. Tishlari ko'rinib ketar edi. Bilasizlarki, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam tishlari marjon kabi terilgan, kulganlarda ajoyib bir nur chiqardi. Yuzlari to'lin oydek bo'lib ketar edi. Sahobalar mana shu kulgiga oshiq edilar-da. Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu bir kuni xurmo yeb turdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam uni oldiga keldilar. Shu paytda Suhayb radhiyallohu anhu da ko'zlari og'riyotgan ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom uni oldiga kelib, "Qanday qilib xurmo yeyapsan, ko'zing og'riyotgan bo'lsa?" dedilar. Aslida xurmoda ko'z bilan yemaydi-ku. Ko'zing og'riyotgan bo'lsa-yu xurmo yeyapsan, deydilar. Sahoba ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hazillariga hazil bilan javob berib, "Bu tomonida yeyapman ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" dedilar. Ya'ni bu ko'zimda emas, bu ko'zimda deganday qilib, "Bu tomonimda yeyapman ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" deydilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam kuldilar. Payg'ambarimiz alayhissalom mana shunday qilib ba'zida kular edilar sahobalarga. Biz ham azizlar bundan o'rnak olishligimiz. Ba'zan qo'pol bo'lmagan holda hazillarni ko'tara olishimiz kerak. Va shuni bilishimiz kerakki, hazil doirasida hech qachon yolg'on gapirmaslik va bu hazili bilan boshqalarni qo'rqitmaslik va bu hazili bilan boshqalarni mazah qilmaslik, ya'ni boshqalarni istihzo qilmaslik kerak, ustidan kulmaslik kerak. Balki hazillari xuddi Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytganlaridek faqatgina rost bo'lmoqligi lozim bo'ladi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bilan jannatda ko'rishganimizda mana shunday go'zal tabassumlarni ko'rishligimizni Alloh nasib qilsin.